tortishuv hech qachon baland kelmang urush tamom bo'lganidan so'ng ko'p o'tmay men bir oqshom londonda tengi yo'q bir saboq olgan edim o'sha paytda ros smitning menejeri bo'lib ishlardim urush vaqtida ros falastinda jang olib borayotgan avstraliyalik mohir uchuvchi bo'lib tinchlik sulhi tuzilgach butun insoniyatni hayratga solib yer sharining deyarli yarmini o'ttiz kunda uchib o'tgan edi unga qadar hech kim bunday jasorat ko'rsatmagan bu ulkan shov shuvga sabab bo'ldi avstraliya hukumati smitga ellik ming dollar ajratdi ingliz qiroli unga dvoryanlik unvonini berdi u ma'lum vaqtgacha britaniya imperiyasining britan bayrog'i ostidagi eng mashhur kishisiga aylandi bir kuni serros sharafiga berilgan ziyofatda ishtirok etdim shunda davramizda o'tirgan bir kishi garchi aql idrok shu darajada bo'lsada qudratli parvardigor hammasini oxirigacha ado etadi degan iqtibosga asoslanuvchi g'alati tarixni hikoya qilib berdi hikoya qilayotgan kishi bu iqtibos injildan deb tilga oldi u xato qilgan edi men buni bilardim aniq bilardim bu borada hech qanday e'tiroz bo'lishi mumkin emas edi shu bois men aqliy jihatdan puxtaligim va undan ustunligimni namoyon etish maqsadida o'zimga o'zim uzüm chaqirilmagan va istak xohishdan tashqari hakam belgiladimu suhbatdoshimizning xatosini to'g'irlashga kirishdim u esa o'zining so'zida qattiq turib oldi nimalar deyapsiz shekspirdan bunday bo'lishi mumkin emas bema'nilik bu iqtibos injildan bu unga qat'iy ravishda ma'lum u mening o'ng tomonimda o'tirardi chap tarafimda esa mening qadrdon eski do'stim Frank gemmond bor edi gemmond uzoq yillar davomida shekspirni puxta pishiq o'rgangan shu bois biz hikoyachi bilan kelishib bu savolni gemmond yechib berishiga ahd qildik gemmond bizni diqqat bilan eshitdi stol tagidan oyog'imni sekin turtdi va shunday dedi deyl siz xato qilyapsiz bu janob haq mazkur iqtibos haqiqatan ham injildan olingan kechasi uyga birga qaytar ekanmiz gemmondga frenk siz axir o'sha iqtibos shekspirdan ekanligini juda yaxshi bilar edingizku dedim bo'lmasachi deb javob berdi u gamlet beshinchi ko'rinish ikkinchi parda ammo biz siz bilan birga bayram kechasida mehmon edik azizim del nima uchun odamga o'sha yerda uning nohaqligini ta'kidlash kerak ekan shu bilan uning sizga nisbatan munosabati yaxshilanib qoladimi nima uchun unga obro' e'tiborni saqlab qolish uchun imkoniyat berilmas ekan u sizning fikr mulohazalaringizni so'ragani yo'q u bunga muhtoj ham emas shunday ekan nima uchun u bilan tortishish kerak ekan shuning uchun o'tkir bahslardan bir chetda turing o'tkir bahslardan hamisha bir chetda turing bu so'zlarni aytgan kishi ayni damda tiriklar safida emas ammo u bergan saboq hozirga qadar o'zining ta'sir kuchini yo'qotgani yo'q bu saboq menga bir umrga tatigulik edi chunki tiyib bo'lmas darajada tortishni yaxshi ko'radigan kishi edimda yoshligimda akam bilan hamma masalada tortishardim kollejda mantiq va dalillar keltirish san'atini puxta o'rgandim munozara bo'yicha uyushtiriladigan tanlovlarda ishtirok etdim missuri o'zining tortishishni yaxshi ko'radigan havasmand kishilar bilan dong taratgan edi men esa aynan o'sha yerda tug'ilganman men vijdonimga qarshi bo'lgan biror narsani qabul qilmas edim keyinchalik nyu yorkda bahs olib borish san'ati bo'yicha dars berdim shu bilan birga o'qituvchilar bilan isbotlash mashg'ulotini birga olib borardim mazkur masalaga doir kitob yozishni ham o'ylagan edimki buni hozir eslasam uyalib ketaman shundan beri men minglab munozarali masalalarni tanqidiy tahlil qilib chiqdim o'zim ham ularda ishtirok etdim va oqibatlarini ham kuzatdim shularning bari asosida shunday xulosaga keldim dunyoda tortishuv masalasida faqat bitta usul borki u ham undan chetda turish undan chekinishdir tortishuv munozaralardan chetda turing ulardan <imitation> xuddi zilzila bosh ko'targandek yoki chinqiroq ilondan qochganday o'zingizni chekkaga olishga harakat qiling tortishuvda o'nta bahsdan to'qqiztasida hatto undan ham ko'prog'ida bahslashayotganlar o'zining mutlaqo haq ekanligiga ishonib turib oladi tortishuvda mutlaqo ustun kelmang bu shuning uchun mumkin emaski siz tortishuvda bahsda yutqazsangiz demak yutqizdingiz shu bilan birga siz baland kelgan bo'lsangiz ham baribir yutqizasiz nima uchun deysizmi faraz qilaylik siz ham suhbatingiz ustidan g'alaba qozondingiz uning da'volarini yo'qqa chiqardingiz uning aqli kaltaligini isbotlab berdingiz deylik xo'sh nima bo'pti sizchu o'zingizni ko'tarinki ruhda his qilarsiz uchi siz uni afzalligingiz ustunligingizni tan olishga majbur qildingiz uning izzat nafsini yer bilan yakson qildingiz u sizning g'alabangizdan ranju alam tortadi axir insonni irodasiga qarshi bo'lgan holda ishontirishsa ham uni o'z qarashlaridan zo'rma zo'raki voz kechtirib bo'lmaydi beni Mutual life insurance Company nomli sug'urta kompaniyasi o'z agentlari uchun qat'iy qoida o'rnatgan edi hech qachon tortishmang haqiqiy san'atni tortishuv asosida sotib bo'lmaydi hatto u alohida olingan holatda ham tortishuvni eslatmaydi Inson bunga ishontirish mumkin emas mana sizga bitta misol bir necha yil muqaddam tajovuzkor kayfiyatdagi irlandiyalik patrik oxar oh, mening guruhimga tushib qoldi uning savodi hamin qadar bo'lib tortishuvni shunchalik shun, yaxshi ko'rardiki asta qo'yaverasiz patrik oxeyr oh, bir paytlar haydovchi bo'lib ishlagan endi esa yo'l avtomobillari savdosida hech qanday muvaffaqiyatga erishmagani uchun mening huzurimga kelgan ekan berilgan bir necha savollardan ma'lum bo'ldiki u savdo qiladigan kishilar bilan o'lguday tortishar shu tariqa ularni o'ziga qarshi qilib qo'yar ekan agar imkoniyati katta xaridor patrik tomonidan tavsiya etilgan yuk mashinalariga qandaydir ishonchsizlik namoyon etgudek bo'lsa u darrov g'azab otiga minib mijozga tashlanib qolardi o'sha kunlari patrik tortishuvlarda oxirgi so'zni aytadigan bo'lib menga shunday dedi birortasini kabinetini tark eta turib men ko'pincha o'z uz o'zimga men bu nusxaga hali ko'rsatib qo'yaman derdim to'g'ri men uni sharmanda qilardim ammo unga hech narsa sotolmasdim ham mening birinchi ishim patrik oxerni na namunali gapirishga o'rgatish uni turli tuman suhbatlardan o'zini tuta bilish hamda gap so'zlardan iborat jangu jadallardan chetda turishini tushuntirishga qaratish bo'ldi endi esa ohey nyu yorkdagi White motor Company firmasining eng yaxshi agentlaridan biridir u bunga qanday erishdi mana bu haqda uning o'zi nimalarni hikoya qilgan endi men xaridorning xonasiga kiraman u menga qarab nima yana u uayt yuk mashinasimi u hech vaqega yaramaydi menga uni tekin bersa ham olmasdim men boshqa mashinani sotib olaman deydi men unga quloq soling do'stkinam sizga aytgan mashina juda ajoyib bu borada adashmadingiz bizning mashinani sotib olsangiz ham xato bo'lmaydi bu yuk mashinalari ajoyib firma tomonidan tayyorlangan va u ajoyib kishilarga sotiladi deb javob qaytaraman shunda u lommim deya olmay qoladi tortishuvga o'rin qolmagan bordiyu u yuk mashinasi undoq mundoq deb maqtasa u eng yaxshi mashina desa men yana ta'kidlaymanki garchi u shunday bo'lsa ham baribir gapini to'xtatadi u to'xtashga majbur bu eng yaxshi mashina deb kun bo'yi takrorlab o'tira olmaydiku so'ng biz nimadir deyishdan to'xtaymiz ana shunda men uaytga taalluqli mashinaning fazilatlari xususida gap boshlayman shunday vaqtlar bo'lganki bunday gap talashib qolish meni haddan oshib ketish darajasiga olib kelar edi men tortishuvni boshlab qandaydir yuk mashinalarining afzalliklarini kamsitib e'tiroz bildirardim men ularni qanchalik so'kib haqoratlasam xaridorim ularni shunchalik maqtar raqibim mollarining afzal tomonlarini ko'kka ko'tarib o'zini ishontirar edi endi esa ortimga o'girilib ajablanaman shu darajada mollarni qanday sota olgan ekanman buni eplaganmikanman men umrimning ko'p qismini tortishuv va munozaralarda o'tkazdim hozir esa lommim demayman bundan yutyapman xolos donishmand moysafid benjamin franklin shunday degan edi bordiyu siz tortishsangiz g'azablanib e'tiroz bildirsangiz ba'zan g'alaba qozonishingiz mumkin ammo bu g'alaba hech qanday ma'no kasb etmaydi chunki siz hech qachon raqibingiz mavqeyini pasaytira olmaysiz endi qaysi jihat afzal ekanligini o'zingiz hal eting rasmiy yuzaki g'alabami yoki insonning tutgan o'rni mavqeimi ma? birdaniga ham unisiga ham bunisiga bir paytning o'zida erishish juda mushkul boston transkrip nomli jurnalda quyidagicha she'r bitirgan edi uilyam jey jasadi

ammo hamsuhbatingizni ishontirish uchun bo'lgan barcha xatti harakatlaringiz baribir behudaligicha qolaversa siz bordiyu xato qilganingizda ham ana shu holat ro'y beradi vudro vilson prezidentligi davrida moliya vaziri uilyam mak adu ta'kidlab aytgan ediki o'zining ko'p yillik faol ilmiy ishi davrida u bir narsani anglab yetgan edi u ham bo'lsa nodon kishini dalillar yordamida ham aslo yengish mumkin emas nodon kishi bu juda yumshoq tarzda aytilgan janob makadu kaminaning tajribasiga ko'ra har qanday kishi so'z bilan munozarada uning aqliy rivojlanish qobiliyatidan qat'iy nazar o'z nuqtai nazarini fikrini o'zgartirishi mutlaqo mumkin emas masalan daromad solig'i masalalari bo'yicha maslahatchi frederik parsons davlat soliq nazoratchisi bilan uzoq vaqt tortishuv va janjallar bilan vaqtini o'tkazdi gap to'qqiz ming dollar ustida borardi parsons ushbu to'qqiz ming dollar aslida qaytarilmaydigan qarz bo'lib u hech qachon qaytarib berilmaydi deb ta'kidlagan edi va bu mablag' hech qachon soliqqa tortilmasligi kerak qaytarilmas qarz deysizmi jin ursin deb e'tiroz bildirdi nazoratchi baribir soliq to'lanishi kerak nazoratchi juda sovuqqon manman va o'jar odam edi deb qo'shimcha qildi mashg'ulotlarimizda bu voqealarga aniqlik kiritib parsons uni ko'ndirish va dalillar bilan ishontirish vaqtni o'tkazishdan boshqa narsa emas edi biz u bilan qancha tortishsak u shu darajada tixirlik qilardi shunda men u bilan kelgusida tortishmaslikni afzal ko'rdim bu mavzuni o'zgartirish hamda unga biror yoqimli gap aytishga ahd qildim men unga shunday dedim siz yechishingizga to'g'ri kelgan savol juda kichik ko'ringan bu masala bilan taqqoslanganda muhim va murakkab muammo hisoblanganini o'ylab ko'rish kerak sizning fikringiz bevosita amaliy tajribaga asoslangan bo'lsa mening bilimlarim kitoblar asosida shakllangan vaqtimni o'tkazganimga afsuslanaman chunki mening ishim siznikiga aslo o'xshamaydi men juda ko'p narsa o'rganishim mumkin edi mening har bir so'zim sid qidildan aytilgan edi nazoratchi orom kursidan qaddini ko'tardi o'zini ortga tashladi va o'z ishi to'g'risida ayyor mug'ambir firibgarlar ularni qanday fosh etgani to'g'risida atroflicha so'zlab berdi asta sekin uning so'z ohangi do'stona tus oldi ko'p o'tmay u menga o'z bolalari to'g'risida gapirib berdi keta turib esa mening ishlarim to'g'risida yana bir bor o'ylab ko'rishini bu haqda bir necha kundan keyin o'zining qarorini ma'lum qilishini bildirdi oradan uch kun o'tgach u huzurimga kelib men soliq deklaratsiyamni qanday topshirgan bo'lsam aynan shu holicha qolganini xabar qildi bu soliq nazoratchisi eng oddiy insoniy ojizliklardan birini namoyon etgan edi unga o'zining qadr qimmatini borligini ma'lum qilish zarur edi parsons u bilan tortishar ekan shunday tuyg'uni his etdiki unda shikoyatga o'rin qoldirmaydigan arzu hol yordamida o'z obro' e'tiborini tasdiqlash niyatida edi uning qadr qimmati obro'si tan olingan zahoti tortishuv to'xtadi barham topdi unga ochiq oydin o'z shaxsini namoyon etish imkoniyati vujudga keldi shu bilan hamdardlik hamda bag'ri kenglik fazilatlari yarq etib namoyon bo'ldi napoleonning saroy shtatidagi <imitation> bosh kamerdiner ya'ni yordamchi konstan ba'zan jozefina bilan bilyard o'ynaradi napoleonning shaxsiy hayoti to'g'risida xotiralar nomli kitobning birinchi jildtida konstan shunday deydi garchi men yomon o'ynamasamda napoleonga meni yengishi uchun imkoniyat berardim bu esa unga favqulodda juda yoqardi keling konstan bizga o'rgatgan o'lmas saboqni o'zimizga o'zlashtirib olaylik mijozlarimiz sevimli kishilarimiz erimiz xotinimizni o'rtamizda yuz berishim mumkin bo'lgan mayda chuyda tortishuvlardan omon saqlaylik xudda shunday degan nafratga faqat nafrat bilan emas balki muhabbat ila chek qo'ymoq mumkin tushunmovchiliklarga ham faqat tortishuv munozara orqali emas balki kelishuv ustamonlik yo'li do'stona va kamtarlik bilan hamsuhbatni anglashga intilish tufayli nuqta qo'yish mumkin lenkoin bir kuni yosh ofitserga o'z o'rtoqlari bilan qattiq janjallashgani uchun tanbeh bergan edi o'zining qobiliyatlarini eng yaxshi ishlarni amalga oshirishga qat'iy kirishgan kishi shaxsiy janjal tortishuvlarga berilib vaqtini behuda o'tkazmasligi kerak degan edi linkolin shu bilan birga u shaxsiy mayda tortishuv nizolarga berilib kayfiyatni bir pul qilish o'zining izzat nafsini yerga urish darajasiga bormasligi lozim siz ham raqibingiz ham to'la to'kis haq huquq bilan jiddiy gaplarga ham mayda tortishuv nizolarga ham albatta yon bering hatto barcha haq huquqsiz tomonda bo'lsa ham shunga harakat qiling yaxshi itga qoptirgandan ko'ra unga yo'l berganingiz ma'qul hatto siz itni o'ldirganingizda ham qopgan joyi qolaveradi shunday qilib birinchi qoida quyidagilardan iborat tortishuvda ustun kelishning yakkay yagona usuli bu undan chetda turishdir ikkinchi bo'lim dushmanga duch kelish va undan xalos bo'lishning eng ishonchli usuli oq uyga kelgan kunlarining birida Theodore Roosevelt iqror bo'lib 100 ta hodisadan 75 tasida haq bo'lsa shundan boshqa yaxshi natijani kutmaganini aytgan edi yigirmanchi asrning eng mashhur kishilaridan biri tayangan eng yuqori mezon shu bo'lgan ekan sizu biz nima deya olishimiz mumkin bordiyu siz yuzta imkoniyatdan ellik beshtasida o'zingizning haq ekanligingizga ishonch hosil qilgan bo'lsangiz u holda bemalol wall streetda joylashishingiz va har kuni million dollar jamg'arishingiz yaxta sotib olishingiz va xonandaga uylanishingiz mumkin bordiyu siz yuz holatdan ellik beshtasida o'zingizning nohaq ekanligingizni bilib tursangiz boshqalarga qanday qilib sen nohaqsan deya olasiz siz sen nohaqsan deb ko'z qarashi tovush ohangi yoki qo'l harakati bilan tushuntirmoqchi bo'lsangiz shu bilan birga so'z orqali aytsangiz shu bilan u fikringizga ko'ndi deb hisoblaysizmi hech qachon siz to'g'ridan to'g'ri uning aql zakovatiga sog'lom fikriga izzat nafsoniyati odamiylik shaxsiy sha'n shavkatiga qattiq zarba bergan bo'lasiz bu uni javob zarbasini berishga undaydi baribir u o'z fikrini aslo o'zgartirmaydi shundan keyin siz uning ustiga butun aflotun yoki immanuel kant mantig'ini ag'darishingiz mumkin ammo baribir uni ishontirishga muvaffaq bo'la olmaysiz chunki siz uni haqorat qilgan bo'lasiz hech qachon gapni men sizga uni buni falon pismadonni ko'rsatib isbotlab beraman hali ko'rasan deb boshlamang bu juda yomon holatdir go'yo men sizdan aqlliroqman men sizga nimanidir aytaman va fikringizni o'zgartirishga majbur qilaman degan gapga teng keladi bu chaqiriqdan iborat bu hamsuhbatingizda ichki qarama qarshilikni yuzaga keltiradi siz tortishuvni boshlaganingiz uchun unda sizni yer bilan yakson qilish istagi paydo bo'ladi hatto eng qulay sharoitlarda ham odamlarni ishontirish oson kechmaydi shunday ekan ortiqcha tashvishning nima hojati bor nima uchun odam o'zini noqulay sharoitga qo'yishi kerak bordiyu siz nimanidir isbotlashni mo'ljallagan bo'lsangiz yaxshisi bu haqda hech kim bilmasin uni shunchalik nozik va sezilar sezilmas bajaringki buni biror kishi his eta olmasin odamlarni shunday o'rgatish kerakki go'yo siz ularni mutlaqo o'rgatmagandek ya'ni hech kim hech nima sezmasin notanish bo'lmagan narsalarni xuddi unutilgan narsadek taqdim eting lord chesterfild bir kuni o'g'liga shunday degan edi agar ilojini topsang boshqalardan donoroq bo'lgin ammo ularga bu haqda lom mim demagin hozirgi paytda men bundan yigirma yil muqaddam ishongan narsalarimga aslo ishonmay qoldim faqat ko'paytirish jadvali mustasno albatta ammo eynshteyn asarlarini o'qiyversam unga nisbatan ham ancha gumonsirab qolaman ehtimol oradan yigirma yil o'tgach bu kitobda yozilganlarga ham ishonmay qolarman men hozir hech narsaga o'tmishdagidek ishonmayman suqrot afinada o'z shogirdlariga bir necha bor men faqat hech narsa bilmasligimni bilib qoldim deb aytgan ekan shunday qilib men o'zimni suqrotdan aqlli dono deb ishona olmayman shuning uchun odamlarga sizlar nohaqsizlar deyishni bas qildim mana shunday tahlidda ish yuritish o'zini oqlaganiga amin bo'ldim agar birorta odam sizga nisbatan noto'g'ri fikr yuritayapsiz deb aytsa hatto uning noto'g'ri aytayotganini bilsangiz ham gapni shunday so'zlar bilan boshlaganingiz ma'qul emasmi ma? nimalar deyapsiz men buni boshqacha deb hisoblagan ekanman ammo xatoga yo'l qo'ygan bo'lishim mumkin menda ba'zan shunday hol ro'y beradi bordiyu xatoga yo'l qo'ysam nuqson xatolarimni to'g'rilab qo'yishlarini istar edim qani keling dalillar bilan tekshirib ko'raylik kabi gap so'zlar mo'jizaviy deyarli mo'jizaviy ta'sir ko'rsatadi men balki xato qilgandirman keling dalillar yordamida tekshirib ko'raylik desangiz bu yorug' dunyoda sizga hech kim aslo e'tiroz bildirmaydi olimlar aynan ana shunday yo'l tutishadi men bir kuni mashhur tadqiqotchi va olim o'n bir yil qutb doirasida yashagan olti yil faqat go'sht va suv iste'mol qilgan stefansondan intervyu oldim u menga o'zi o'tkazgan bir tajriba to'g'risida hikoya qilib berdi men esa bu bilan nimani isbotlamoqchi edingiz deb so'radim stefansonning javobini hech qachon unutmayman u shunday degan edi olim kishi hech qachon isbot qilishga intilmaydi u faqat dalillarni keltirib joylashtiradi xolos siz ilmiy jihatdan fikrlashni xohlab qoldingiz shunday emasmi shunday bo'lsa sizga o'zingizdan boshqa biror kishi xalaqit bermaydi sizga xatoga yo'l qo'yish mumkinligini e'tirof etishmaydi va hech qachon noqulay sharoitga tushib qolmaysiz shunda hamsuhbatingizni yanada xolisroq ochiq oshkor ishonarli tarzda o'zingizga nisbatan boshqacharoq bo'lishga undab tortishuvga bahsga chek qo'yishingiz kerak bu esa uning o'zi ham xato qilishi mumkinligiga iqror etish istagini uyg'otadi bordiyu sizga mazkur odam nohaq ekanligi ma'lum bo'lsa siz unga bu haqda to'g'ridan to'g'ri aytingchi so'ng nima bo'ladi bu masalada aniq misol keltirishga ijozat bering yaqinda nyu yorklik yosh advokat bir jiddi ish yuzasidan amerika qo'shma shtatlari oliy sudi majlisida ishtirok etdi gap juda yirik miqdordagi pul hamda muhim huquqiy masala to'g'risida borar edi uning so'zga chiqish jarayonida oliy sud a'zolaridan bir so'rab qoldi harbiy flot boshqarmasida da'vo qilish muddati 6 yilgacha davom etadi shunday emasmi

harorat birdan pasayib ketganday bo'ldi men haq edim sud a'zosi xatoga yo'l qo'ygan edi men ham unga bu to'g'rida aytdim ammo bu bilan do'stona munosabat o'rnata oldimmi yo'q men hozir ham bilamanki qonun men tomonda edi bilardim har qachongidan yaxshiroq so'zga ham chiqqan edim ammo sudni ishontirishga muvaffaq bo'la olmadim dahshatli xatoga yo'l qo'yib bilimdon ko'pchilik ichida taniqli kishiga siz nohaqsiz deb sharttaklik qilgan edim odamlardan juda kam kishi mantiqiy fikr yuritadi aksar hollarda biz noxolis ishonmaydigan turli tuman o'y fikrlarga giriftor rashk alam shubha gumon vahima nafrat va manmansrash girdobi ichida yuramiz ko'pchilik fuqarolar o'zining dini soch turmagi yoki klark gaybel to'g'risidagi fikrni o'zlashtirishni istaydi shuning uchun ularning nohaqligini odamlarga aytishga moyil bo'lsangiz har kuni ertalab nonushtadan oldin oyoqda tiz cho'kib professor jeyms harviy robinsonning g'oyat mazmunli bo'lgan aqlning shakllanishi nomli kitobidan olingan parchani marhamat qilib o'qib chiqing ba'zan shunday bo'ladiki biz o'z fikr qarashlarimizni har qanday qarshilik yoki kuchli hayajonlanish ta'sirisiz o'zgartiraveramiz ammo kimdir bizning nohaq ekanligimizni o'zimizga aytguvdek bo'lsa darhol achchiqlanamiz va g'azab otiga minamiz biz o'z ishonchlarimizni shakllantirish borasida beparvolik qilamiz ammo kimdir unga daxl qilmoqchi bo'lsa jazavaga tushib qarshilik ko'rsatamiz shunisi mutlaqo ayonki biz g'oyalarni qadrlash emas balki xudbinligimizni qadrlash bilan mashg'ul bo'lamiz bu esa xavf xatar tug'diradi meniki degan so'z maishiy hayotiy ishlarda asosiy o'rin egallaydi va donishmandlikning asosi ham aynan ana shu bilan hisoblanishida u go'yo mening tushligim menin mening ishim mening uyim mening otam mening vatanim va mening xudom degan so'zlar bilan teng kuchga egadir biz faqat e'tiroz bildirib yoki soatimiz noto'g'ri yurayotgani yoki avtomobilimiz eskirgani aytilsa shunga achchiqlanib qolish bilan cheklanmaymiz balki marsdagi kanallar epikdet ismining qanday talaffuz etilishi salistinning shifobaxsh xususiyatlari yoki sargon podshohligi davri haqidagi tasavvurlarimizni tasdiqlash bilan ovora bo'lamiz biz haqiqat deb odatlangan me'yorlarga har qanday murakkab fikr tushunchalarni shubha ostida qoldiruvchi norozilikka ishona boshlaymiz bu oxirgisiga ilinib qolish uchun har qanday oqlashlarning ketiga tushishga majbur etadi natijada biz dalillar keltirish kerak deganimiz ko'pchilik hollarda davolarni keltirish bilan cheklanadiki u bizni hozir ishonganimizdan ko'ra ko'proq bundan keyin ham ishonishga olib keladi bir kuni men rassomga uyimning ichki tomonidagi pardalarni jihozlash uchun buyurtma berdim undan xarajatlar hisob kitobi yozilgan varaqani olganimda tepa sochim tikka bo'lib ketdi bir necha kundan so'ng mening huzurimga bir do'stim keldi u pardalarga e'tibor berib qaradi men uning narxini eslatganimda ovozini ko'tarib hayqirib yubordi nimalar deyapsiz bu dahshatku u sizga firib berib ketgan bo'lsa kerak deb qo'rqaman dedi u to'g'ri deysizmi ha u to'g'ri gapni aytdi ammo kim ham o'zi uchun xush kelmaydigan haqiqatni eshitgisi keladi shuning uchun men unga a'lo sifatli mahsulotlarni narxi tushirilgan do'kondan ololmaganga o'xshab eng yaxshi narsalar ham arzon narxda bitmaydi dedim va hokazo ikkinchi kuni boshqa ayol do'stim kelib uyimdagi pardalardan zavq shavqi to'lib toshganicha g'ayrati jo'shdi va uyga xuddi shunday ajabtovur badiiy san'at namunalarini sotib olishga tayyor ekanligini bildirdi bu safar unga nisbatan aks sadom butunlay boshqa edi ochig'ini aytsam dedim men ham buni unchalik o'zimga ep ko'rmayman men bunga juda ko'p haq to'ladim va bundan o'zim ham afsusdaman biz agar nohaq bo'lsak bunga ich ichimizdan iqror bo'lishimiz mumkin bordiyu bizga yumshoqlik va mohirlik bilan ohista muomala qilishsa bormi u holda bunga iqror bo'lish va hatto bunga oshkora va keng qarashlar bilan faxrlanish vujudga keladi fuqarolar urushi davrining mashhur noshiri xores grili linklin siyosatiga qarshi keskin e'tiroz bildirgan edi uning fikricha dalillar hamda zaharxanda va haqoratlar yordamida limklin mening aytganlarimga ko'nadi deb o'ylagan u bu qizg'in kompaniyani oyma oy yilma yil olib bordi aynan ana shu shaxs prezidentga qarshi but aytgan oqshom g'azab va qahrga sarkazmga to'lib toshgan maqolani yozgan edi ammo bularning bari linkoi grilli bilan kelishuvga olib keldimi mutlaqo yo'qda kulish masxaralash hamda haqorat qilishlar hech qachon bunga olib kelmaydi agar siz odamlar bilan qanday muomalada bo'lish o'zini qo'lga olish va shaxsiy sifatlarni takomillashtirish bo'yicha ajoyib maslahatlarga ega bo'lay desangiz benjamin franklin tarjimai holini o'qib chiqing u amerika adabiyotining eng sara asarlaridan biri qachonlardir yozilgan eng qiziqarli hayotiy voqealardan iboratdir tarjimai holida franklin o'zidagi mavjud dahshatli odatlardan biri tortishuvdan qanday xalos bo'lib amerika tarixidagi eng munosib savadxon izzat hurmatni joyiga qo'yadigan diplomat shaxslardan biriga aylangani hikoya qilgan benjamin franklin hali tajribasiz o'smirligida uni eski dindor do'stlaridan biri chetga tortib ayamasdan haqorat qilib uning sha'niga taxminan quyidagi bir necha achchiq tuzuq haqiqatlarni aytib yuborgan edi ben senga chidab bo'lmaydi toqat qilish mumkin emas sening qarashlaring har bir kishi uchun ayniqsa sen bilan fikri bir joydan kelib chiqmagan har bir kishi uchun haqoratli xususiyatga ega ular shunchalik qimmatga tushadiki u bilan endi hech kim qiziqmaydi do'stlaring sen bo'lmagan paytda vaqtlarini ko'ngilli o'tkazishlarini aytishyapti go'yo shunchalik ko'p bilasanki hech kim yangi gaplarni aytishga botinolmaydi chunki bu ancha o'ng'aysizlik va beparvolikka olib keladi shuning uchun sen hozir bilganingdan ko'ra ko'proq bila olmaysan aminmanki sen juda kam bilasan bu men bilgan va ben franklin qabul qilgan eng shafqatsiz tanqidlardan biri bo'lib eng muhim omil hisoblanadi u bu paytda yetarli darajada voyaga yetib qolgan va aqlli bo'lib bu eshitganlarning butun haqiqatini tushunadigan va his etadigan darajada edi uni muvaffaqiyatsizliklar mavqeini yo'qotishlar kabi qiyinchiliklar kutib turardi shunda u birdan 180 yuz sakson darajaga burildi darhol o'zining odamlar bilan munosabatidagi manmansirash betavqatlik odatlarini o'zgartiradi men boshqa kishilarning fikriga to'g'ridan to'g'ri qarshi chiqish shuningdek o'zimning nuqtai nazarimga qat'iy turishdan o'zimni chetga olishni qoida qilib oldim deb yozadi franklin men hatto o'zimni qat'iy ma'no beruvchi iboralarni masalan albatta shak shubhasiz degan so'zlarni ishlatishdan ham butunlay tiydim va hokazo ularning o'rniga menimcha xavfdaman shunday deb o'ylayman menimcha shunday bo'lsa kerak degan iboralarni ishlatadigan bo'ldim boshqalarning keltirgan davolari menga xato ko'rinsa men ularni keskin siltab tashlab qarshilik ko'rsatish huzuri halovatidan voz kechdim ularni darhol bema'ni ekanligini ko'rsatishdan o'zimni tiydim ammo men o'z mulohazalarimni aytar ekanman muayyan sharoitlarda muayyan vaziyatda mening nazarimda uni undoq yoki bundoq qo'yish kerakka o'xshaydi va hokazo gaplar bilan boshlaydigan bo'ldim ko'p o'tmay bunday odat o'zining afzal jihatlarini namoyon etdi mening boshqalar bilan munosabatim ancha ko'ngilli va yoqimlilik kasb etdi o'z fikrini kamtarona tarzda ifodalash shunga olib keldiki uni tezroq qabul qilishdi va e'tirozlar juda kam bo'ldi bordiyu mening xato qilganim aniqlanguday bo'lsa bormi bu menga juda kam ranjish alam keltirdi agar men haq bo'lsam boshqalarni ko'ndirishim juda yengil ko'chadigan va ularning mening nuqtai nazarimga qo'shilishi oson bo'ldi bunday axloqiy odat agar ilgari men o'zimning tabiiy moyilligimni zug'um bilan uqtirgan bo'lsam endi boshqacha bo'ldi ya'ni men uchun yengil ko'chib odatga aylandi keyingi ellik yil ichida biror kishidan menga nisbatan qotib qolgan fikr chiqqan deganini eshitganim yo'q o'ylashimcha o'zimning ushbu odatlarimga ko'ra ya'ni mening alohida ajralib turadigan xarakterim belgisi haqqoniylikda shunga burchlimanki u bilan hisoblashdilar men eski muassasalarni o'zgartirib yangilarini almashtirishni taklif qilganimda ular bunga ko'nishdi bu holat jamoatchilik kengashlarida ham ro'y berdi chunki men ushbu kengashlarga a'zo edim aslida ku men yomon burro birroq gapira olmaydigan notiq edim so'zlarni tanlashda qiynalib qolardim to'g'ri gapira olmas ham edim ammo bularning bariga qaramay odatda o'z fikrimni o'tkaza olar edim ben franklinning usullari ishbilarmonlik munosabatlarida qanchalik muhim ikkita misolni olib ko'raylik maxoni neft mahsulotlari savdosi uchun maxsus jihozlar sotish bilan shug'ullanadi u long Islandlik yirik xaridordan buyurtma oldi dastlabki chizmalar taqdim etilgan va ma'qullangan jihozlar endigina ishlab chiqarish bosqichida bo'lganida noxushlik yuz berdi xaridor bilan bitimni muhokama qilgan do'stlari u jiddiy xatoga yo'l qo'yganini aytib uni ishontirishga urindilar ular hiyla nayrang orqali so'zlarini o'tkazmoqchi bo'lishgani hech vaqoga arzimas edi tavsiya etilayotgan jihozlar haddan ziyod keng kalta undoq bundoq emish do'stlari uni shunchalik siquvga olishdiki u g'azab otiga mindi keyin maxoniga qo'ng'iroq qilib allaqachon tayyor holga kelib qolgan jihozlarni qabul qilmasligini aytib qasamishdi men hammasini qunt va e'tibor bilan tekshirib chiqib biz haq ekanligimizni bildim deb hikoya qiladi maxoni mazkur voqeani bayon etib shunisi aniq ediki mijozim ham do'stlarim ham buyurtma jihozlar to'g'risida zig'ircha tushunchaga ega emasdilar ammo mening fahmimcha bu haqda unga gapirish judayam xavfli edi men u bilan ko'rishish uchun long islandga bordim xonasiga kirganimda u o'rnidan sakrab turdida nimalarnidir g'o'ldirab menga peshvoz keldi shunchalik achchiqlangan ediki bu uning mushtini do'laytirganidan ma'lum edi u meni va jihozlarimni obdan haqorat qilib nihoyat xo'sh bu masalada endi nima qilasiz deb so'zlarini tugatdi men xotirjam turib siz nima desangiz men barini bajaraman dedim keyin esa aniqlik kiritdim buning uchun haq to'laysiz shunday ekan so'zsiz nimaiki xohlasangiz xuddi shunday olishingiz mumkin yana bir gap o'zingizni haq deb bilsangiz bizga chizmalarni bering garchi buyurtmangiz bo'yicha bu ikki ming yo'qotgan bo'lsak ham uni hisobdan chiqarib bekor qilamiz biz sizning talablaringizni qondirish uchun ikki ming dollar zarar ko'rishga tayyormiz ammo ogohlantirib qo'yay bordiyu biz siz majbur etgandek buyurtmalaringizni bajarishga kirishsak o'zingiz uchun bo'ladigan natijaga nisbatan butun mas'uliyatni olishingiz kerak bordiyu ishni ikkimiz oldingidek kelishganimiz bo'yicha ya'ni u nazarimda to'g'ri edi davom ettiradigan bo'lsak unda butun masuliyat bizga tushadi u endi ancha tinchib qolgan edi nihoyat mayli davom ettiring ammo biror joyi boshqacharoq chiqib qolsa unda xudo yor bo'lsin dedi hammasi <tik> risoladagidek bitdi u bu mavsumda ikki partiya xuddi shunday jihozga buyurtma berdi bu odam meni haqorat qilib tumshug'im oldida mushtini o'qtalib o'z ishimni bilmaydiganga chiqargan vaqtda men u bilan tortishmaslik uning oldida o'zimni haq deb ko'rsatmaslik uchun butun kuch quvvatimni sarfladim bu mening esankiramay qolishimda juda asqatdi o'zimni yo'qotib qo'ymasligim o'sha lahzalarda juda kerak bo'ldi agar men unga sen nohaqsan deb tortishganimda ehtimol sud jarayoni boshlanib ketar asabiylashish moliyaviy kamomadlar ro'y berardi men yirik xaridordan mahrum bo'lib qolardim ha men shunga qat'iy ishonamanki odamga sen nohaqsan deb gapirishdan hech qanday ma'no chiqmaydi boshqa misolni olib ko'raylik ammo esingizda bo'lsin men keltiradigan voqealarning bari boshqa minglab odamlarga xosdir nyu yorkdagi garner taylor lamber kompany firmasining savdo agenti krouli iqror bo'lib yillar davomida yog'och materiallari bilan shug'ullanuvchi nazoratchilarga senlar xato qilyapsan deb takrorlab kelgan bu tortishuvlarda krouli hamisha balanddan kelgan ammo bu hech qanday yaxshilikka olib kelmagan yog'och materiallari bo'yicha mazkur nazoratchilar xuddi beysbol musobaqalaridagi hakamlarga o'xshab ketadi ular bir qarorni qabul qilishdimi bo'ldi hech qachon undan chekinishmaydi deydi krouli Кроули o'zining фирмаси ана шу тортишувлар туфайли, гарчи у yengib чиққан бўлса ҳам, минглаб доллар yo'qotganini tushundi shu bois u mening kursimga qatnar ekan taktikani o'zgartirish va tortishuvlardan voz kechishga qaror qildi xo'sh natija qanday bo'ldi mana uning guruhdagi hamkurslariga aytib bergan hikoyasi bir kuni xonanda telefon jiringlab qoldi qandaydir g'azabkor asabiy bir kishi zavodimga yuborilgan yog'och materiallarni butunlay yaroqsiz deb ta'kidlar edi de. uning firmasi yuk tashishni bas qilib butun partiya yog'ochni ularning omboridan qaytarib olib ketishni takomillashtirish uchun barcha chorani ko'rishni to'xtovsiz talab qilar edi vagon yog'och materiallari bilan deyarli yigirma besh foiz yuklanganida firma nazoratchisi uning sifati me'yoridan ellik foiz past deb ma'lum qildi bunday paytda firma uni qabul qilishdan voz kechadi dedi u men darhol zavodga ravona bo'ldim yo'lda bu vaziyatdan qanday chiqib ketishni o'ylab ketdim odatda bunday paytlarda yog'ochning navini aniqlash qoidalariga tayanish kerak boshqa tomoni yog'och materiallarni biluvchi mutaxassis bo'lganim hamda shaxsiy tajribam tufayli ishontirish uchun o'zimiz tomonimizdan yetkazib berilayotgan materiallar navi aslida maqsadga muvofiq ekanligini ular ko'rsatilgan qoidalarni to'g'ri talqin etayotganlarini aytish zarur edi shu bilan birga men ushbu tamoyillarni kurslarda o'tkazilayotgan mashg'ulotlarda qo'llashga qaror qildim zavodga kelgach ko'rdimki xarid bo'yicha agent bilan yog'och materiallari nazoratchisining kayfiyati nihoyatda yomon ular tortishishga tap tayyor har biri so'zida mahkam turib oladigan biz yog'och ortilgan vagonga yaqinlashdik va men uni ortishni davom ettirishni so'radim ishning ketishini bilmoqchi edim shu bilan birga men nazoratchidan yaroqsiz materiallarni bir tomonga tashlashini iltimos qildim buni men kelguncha bajarib bo'lgan ekan yaxshilarini alohida taxlashni aytdim biroz vaqt ishini kuzatib bu odamning haqiqatan ham yog'och materiallar sifatini baholashda juda qattiqqo'llik bilan yondashganiga amin bo'ldim u tegishli qoidalarni noto'g'ri talqin qilardi bu nazoratchi qattiq navli daraxtlarni juda yaxshi anglasada oq qag'ochga kelganda mutaxassis